Diqqat, shoshilinch xabar. Toshkentdan Termizga uchgan samolyot nima sababdan ortiga qaytishga majbur bo'ldi? Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun videosiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling. O'zbekiston Airways aviakompaniyasining Toshkentdan Termizga uchgan reysi yana ortiga qaytishga majbur bo'ldi. Islom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroportidan Termizga uchgan H079 yo'lovchi reysi noqulay ob-havo sababli, ya'ni chang bo'roni tufayli poytaxtga qaytarilgan deyiladi ma'lumotda.